Assalomu alaykum. Obunachilarimiz, mana Damas mashinamizga роль чехол qildik, полик qildik. Стебни lari mana bunaqa qilib, переделка qilib, Lacetti, Nexia'ni стебни larida moslab berdik mana. O'rnashimli, odam o'tirganda charchatmaydigan qilib. Mana orqa стебни lari полик qilindi, и orqa полик larida tagiga фанера tashlandi. Потолок lar mana yangicha materiallardan bo'ldi. Стойка lar, mana чок larni ham ko'rishlaring mumkin, o'ta tekis tikilgan, o'ta sifatli qilib ishlangan. Чехол lar ham губка li, yaxshi кожа lardan foydalanilgan. Mana moldashiblar mana bunaqa qilib fason qilingan. Ko'rishlaring mumkin mana. O'zini стебни siga moslangan bu. Ramasi o'ziniki, mana shu holat bo'lgan. Oldidan ko'rinishi.